assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan judayam mazali judayam barakali ko'pchilikning sevimli torti bo'lgan qora shahzoda ya'ni negar tortini tayyorlaymiz judayam mazali chiqadi va judayam barakali albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman videomiz sizlarga foydali bo'lsa layk like bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin izohlarda ham fikrlaringizni kutib qolamiz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz so obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying telegram kanalimizga ham ulanib oling telegram kanalimiz linka video tagida yozib qoldirilgan bizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni hammasini video tagida to'liq yozib qoldiraman ishimizni birinchi bo'lib quruq mahsulotlarni aralashtirib olishdan boshlaymiz buning uchun olti yuz gramm un bir yuz ellik gramm kakao va yigirma gramm разрыхиtel kerak bo'ladi quruq mahsulotlarni aralashtirib bir chetga olib qo'yamiz girkins kakaodan foydalandim agar turk kakaosidan foydalansangiz yuz gramm ishlatishingiz mumkin endi qiladigan ishimiz esa olti yuz gramm kefиr yoki qatiqqa to'rt yuz gram, gram smetanani solamiz va yigirma gram iste'mol sodasiga uksus qo'shib aralashtiramiz hammasini yaxshilab aralashtirib bir chetga olib qo'yamiz va alohida idishda oltita tuxumni oqi va sarig'ini baravar chaqib olamiz va unga olti yuz gramm ya'ni uch stakan shakarni solib yaxshilab mikserlab olamiz mahsulotlarimiz hammasi xona haroratida bo'lishi kerak tuxumli massamizni yaxshilab mikserlab olganimizdan so'ng unga smetana va kefirli massamizni qo'shamiz ko'pirib turgan holatda bo'ladi va unga 250 ml o'simlik yog'i qo'shamiz yoki margarin yoki saryog'ini eritib qo'shishingiz ham mumkin mikser yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz endi unli mahsulotlarimizni elikdan o'tkazib qo'shamiz oz ozdan va sekinlik bilan aralashtirib olamiz xohlasak klopatka yordamida xohlasak venchik yordamida yoki mikser yordamida ham aralashtirib olishimiz mumkin unli mahsulotlarimizni yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng massamizni teng uch qismga bo'lib olamiz bir qismini o'ttizga qirq listga pergament qog'oz solib quyib olamiz yaxshilab tekislab chiqamiz qizdirilgan duxovkada bir yuz sakson darajada tepa past baravar yoqilgan holatda yigirma daqiqa davomida pishirib olamiz judayam yumshoqqina ko'rf bo'ladi va judayam mazali bo'ladi korjimizni chetlarini kesib olamiz tortimizni yonlariga va ustiga urvoq qilish uchun ishlatamiz uchala korjni ham pishirib olganimizdan so'ng yaxshilab sovutamiz va kremimizni tayyorlab olamiz krem uchun bir litr muzdek qaymoqqa besh yuz olti yuz gramm atrofida sgushenka qo'shib sgуshenka ham albatta muzdek bo'lishi kerak mikserlab olamiz kremimiz tayyor bo'ldi endi har bir korjimiz ustiga kremlarimizni surib tortimizni yig'ib olamiz ko'rlarimizni propitka qilish shart emas o'zi judayam sochni va judayam yumshoqqina bo'lib pishib chiqadi kremimizni uchala korjimiz ustidan bir xilda suramiz va albatta tortimizni yonlariga ham kremdan surib olamiz korjimizni chetlaridan chiqqan qismini maydalab olamiz urvoq qilib va to'rtimizni yonlariga ustiga sepib chiqamiz tayyor bo'lgan to'rtimizni ikki uch soat muzlatgichga qo'yib so'ngra bemalol kesib dasturxonga tortishimiz mumkin xohishga qarab yasatamiz judayam mazali judayam yumshoqqina chiqadigan qora shahzoda tortimiz tayyor bo'ldi albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ring videomiz sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa layk like bosish va izohlarda fikringizni qoldirish yodingizdan chiqmasin telegram kanalimizga ham ulanib oling telegram kanalimiz linki video tagida yozib qoldirilgan e'tiboringiz uchun tashakkur sizlarga cheksiz hurmat bilan ummu imran keng keyingi videormizda ko'rishguncha allohga omonat bo'ling